Bugun shunday ulug' kunga xush kelibsizlar. Yarashiqlar, rahmatlar oilasiga to'ylan muborak bo'lsin. Mana bugun biz Yulduzxon bilan nafaqat amakacha baribir sinfdoshlarimiz 9 yil birga o'qiganmiz. Yulduzxon bilan bir niyat qilgandik, mana shu Yulduzxonni baxt to'ylariga bir o'zimizning san'atimizdan, ijodlarimizdan bir tuhfa etamiz deb. Akmal aka, Yulduzxon muborak bo'lsin to'ylar. Biz ana shunday yaxshi kunlarga xizmat qilaylik. Kelasi yil qo'sha-qo'sha beshiklardan olib o'sh. Akmal aka bilan. Ha, Akmal aka. Muborak bo'lsin akajon. Mana bu yerdan siz bilgan YouTube tarmog'ida, Instagram tarmoqlarida akamiz o'zlarini doira sadolari bilan, shirin shapaloqlar bilan respublikamizni butun viloyatlari aro mana shu san'atlarni ko'rsatib qo'llading mana shu musiqasi bilan butun dunyoga tanilyaptilar. Ilohim mana shu akamizni ham bizlarga yo'llarini bersin. Biza nasib qilamiz akajon. Ilohimdan ham nasib qilaman. Ana, eshitasizlar kam kelsalarga oldindan uzr so'raymiz. Hammasi jonli bo'ladi. Qarsanglar qani? Rahmat.